Uchi tumanida jamoat tartibini saqlash, fuqarolar xavfsizligi va hudud osoyishtaligini ta'minlash maqsadida tungi reyd tadbirlari o'tkazildi. Dastlab tungi xizmatga biriktirilgan xodimlar ishtirokida xizmat oldi yo'riqnomasi bo'lib o'tdi. Unda reyd davomida amalga oshirilishi lozim bo'lgan ishlar, e'tibordan chetda qolmasligi kerak bo'lgan vaziyatlar bo'yicha zarur vazifalar belgilab berildi. Tadbir davomida tuman markazlarida xizmat tashkil etilib, hududda tartibli harakatni ta'minlash va tirbandlikni oldini olish maqsadida haydovchilarga avtomashinasini belgilangan joyga joylashtirish, yo'lovchi tashish qoidalariga rioya qilish bo'yicha ogohlantirishlar berildi. Shuningdek, yo'l patrul xizmati inspektorlari bilan hamkorlikda reyd tadbiri tashkil etilib, avtomashinalarning yukxonalari, tegishli hujjatlari tekshirildi va haydovchilarga tig'li buyumlar olib yurmaslik, tezlikni me'yordan oshirmaslik bo'yicha tushuntirish ishlari olib borildi. Navbatchilik qismiga jamoat joyida spirtli ichimlik ta'sirida shovqin ko'tarib janjal qilayotgan fuqarolar to'g'risida xabar kelib tushdi. Xizmatga jalb etilgan xodimlar tomonidan ushbu fuqarolar tinchlantirilib, tibbiy ko'rikdan o'tkazildi. Reyd tadbirlari spirtli ichimlik savdosi bilan shug'ullanuvchi do'konlarda ham davom ettirildi. Do'kon rahbari ishchilarga belgilangan vaqtdan so'ng faoliyat yuritmaslik, do'konni yopish kerakligi to'g'risida qat'iy ogohlantirishlar berildi. Probatsiya nazoratidagi shaxslarning yashash xonadoniga borilib, jinoyat va huquqbuzarliklarni oldini olish maqsadida ular bilan profilaktik suhbat o'tkazildi. Tashkilot va korxonalarning tungi nazoratchilari faoliyati o'rganilib, ish davomida hushyor holda xizmat olib borish, shubhali vaziyatga guvoh bo'lishsa darhol ichki ishlar bo'limiga xabar berish bo'yicha tushuntirish ishlari olib borildi. Tumandagi tungi klubda o'tkazilgan reyd davomida klub egalaridan belgilangan tartibda ish olib borish, noqonuniy ishlarga aralashmaslik talab etildi. Hududlarda osoyishtalikni saqlash maqsadidagi amaliy ishlar davom etmoqda.